Bitta qo'shimcha tarzda hayotimni o'zgartirgan bitta og'iz so'z. Men o'sha kundan boshlab butunlay hayotim 360 gradus o'zgargan. U bitta mahkum bo'lgan, bilasiz. Bitta mahkum. Men har doim Allohdan so'rardim: "Ey Allohim, shunaqa sinov yubor, meni hayotim o'zgarsin" deb aytardim. Shunaqa narsa ber, hayotim o'zgarib ketsin, fikrlarim o'zgarsin, dunyo qarashim o'zgarsin. Qaysidir ma'noda zo'r fikrlar deyotganman. Men harbiy xizmatga yubordi. Qamoqxonaga, zonaga yubordi. Bu sharoitlar og'ir. Bu dunyoda biz uchun foydali bo'lgan narsa, shaxsan o'zim uchun bu kechqurun yuvinmasdan uxlash. Terlaymiz-ku, badanimiz qotadi. Lekin har kuni shu narsaga mahkum edim. Va har kuni bundan nolirdim. Va bemaza ovqatlar, uni ustiga xizmat cherizdi. Ertalabdan kechqurun, kechqurun uyqudan qolish biz uchun eng yomon narsa bu kutish edi. Bilasiz nima bo'ldi? 3 soat kutardim. Kimni kutardim, keyingi sherigimni. Va bu kutish har kuni 5 marta, 6 marta bo'lardi. Kuniga. Bu jahannam, chisti jahannam edi. Va ana shu paytda hayotimdan nolib o'tirgan vaqtimda har kuni endi shuni turardim-da avtomatni otib tashladim. Endi bu bunaqa yashagandan ko'ra o'zingizni otib tashlaganingiz yaxshiroq. Qutulasiz-da. Keyin pastda mahkumlar yuribdi-da. Bittasiga aytdim: "Ey" dedim. To'xtat joyda shu qotdi-da. "Men sen gapiryapman, karmisan?" dedim. Shuna qarab: "Soldat, gapirish mumkin emas-ku senga" dedi. "U meni muammoyim. Savolga javob ber" dedim. Endi bizlar shunday narsa bo'lardiki, 4 metr balandda turadi, vishka deydi u narsani. 1 kvadrat metr bo'ladi. Ustingizdan yopib ketadi, tikka turasiz, o'tirish mumkin emas, avtomat qo'yish mumkin emas, gapirish mumkin emas. Signal cho'rasiz, har yarim soatda doklad qilasiz. Hammasi tinch. Qamab ketadi reshotkaga, o'sha yerda turasiz. Qishda bizlar yugurardik turgan joyimizda. Nima uchun? Qarshini sovuq quruq, sovuq issiq-issiq. Issiq-issiq. Afg'on shamoli bor, afg'on pashshasi bor, vabshe o'ldiradi. Va yugurardik joyimizda sovuq qotmaslik uchun. Va ko'pgina holatlarda, ko'pgina soldatda mana bu yerda shiram bo'lardi. Nima uchun? Kechqurun oyog'imiz ketib qolardi. Kelib taxtaga urardik. Taxtaga urar, uyqu qochadi. Keyin shu mahkum savol berdi: "Nima uchun qamalgansan?" dedi. "Ey, sen gapirish mumkin emas-ku" dedi. "U meni muammoyim" javob berdi. Aytdiki: "Xizmatga 8 oy bo'lgan, yana 4-6 oy bor. Kamiga bilasiz nima? Hamma joyda xizmat 12 oy, 1 yil, bizlarda 14 oy. 1 yil 2 oy. Mana baxtsizlik. Eng katta fojia. Nima uchun hammadan ko'proq bizga xizmat qilishimiz kerak?" Va shunda soldat aytdiki: "Ha, Toshkentda yashayman. Yoshi 1 yosh kichkina. Kechqurun klubdan chiqdimda ichganman, taksiga o'tirdim. Olib borib tashladi uyimga. Pulim yo'q" dedim. Yugurib keldi oldimga, pichoqni qanday chiqarib 12 marta ichiga tiqqan bilmagan. Bagajga tashladimda mashinada jarga topdim, 3 kundan keyin topishdi dedi mana. Shu qamaldim 22 yil dedi. 8 oy xizmatim bo'lgan, 6 oy xizmatim qolgan. Har bir kunimni borki soniyasini sanardim, bilasizmi? Mana yana qoldi, misol uchun 120 kun, 150 kun yo 160 kun qoldi. 168 kuni shuncha soat qoldi deb hisoblardim. Keyin aytdiki: "Voy, men armiyadan borib uylansam agar o'g'lim 18 yoshga kiradi, bu keyin chiqishi mumkin." Ehe. 2 yil o'tirgan, 20 yilga qamalgan. Yana 20 yil bor. Ehe, yana 20 yil degan vaqtim heh kuldida. Jahlim chiqdi. "Nima uchun kulyapsan?" dedim. U aytdiki: "Soldat" dedi. "20 yilni istasam" dedi, "20 oydek o'tkazaman" dedi. "Istasam 20 haftadek o'tkazaman. İstasam 20 kundek, istasam 20 soniyadek o'tkazaman" dedi. Bilasizmi, jazirama issiqda sovuq ter chiqishni boshladi. Nima uchun? Chunki u 20 yil haqida gapiribdi. Men esa 6 oyimda o'ylab yurgan. Ana shu vaqtda hammasi ko'z oldimdan o'tdi. Men Xudodan nima so'ragan bo'lsam, hammasi bo'ldi. Qiyinchilikni so'raganman bo'ldi. Azobni so'raganman bo'ldi. Hammasi bo'ldi. Xo'p, nimani o'zgartirdim? Qo'limda shunday avtomat ushlab turib, birinchi navbatda shukr keltirishni boshladim. Soldatlar bemaza ovqatdan nolisa, men ovqat yeyishni boshladim. Ukam biladi, uyga armiyaga ko'rishga borganlarda 70 kilodan 50 kilo qolganda, 52 kilo, 53 kilo edi. Arqlab ketgan,
Kuzlar çökken. Hemen narsaga şükür kılıçtı başlam. Komandir ona inedip su yaptım, mazak kılardım. Hiç narsa uzgarmıydı var mı? Osman Hızır bir yerge düşmese. Bros. Signal düşerdi. Bir kilometre yugurışımız gereği. Hemen ne olup yugurışa bak ki avtomatik olup hudu ki ben bütün dünyanın kutkarı yapan da. Yugur yapan. Şu ne kadar narsa verdi bana şu vaxt. 6 ayım hakikaten o şaldat etkendi 6 saatte uyuttum bana için. Mazak kıldım. Hazır geçe ana şu usulden faydalanamaz. İyi bir tane arsana bulamış ki bizler her dönem uzumuzda notoru ustanovka beramız. Notoru arsana beramız. Hiç kaçan birdenige netice gelişti kütme. Hiç kaçan. Bu cüde katta hata. Bu sizge cüde katta basım da beram. Cüde katta ruhi basım da beram. Kütmeyim ama yerte gelmiş ol. Hiç kim kimmesi ki mümkün. Kengi dersimizge. Onu hem kütmeyim ama. Kengi dersimizge cöy koyması ki mümkün. Onu hem bize bilmemiz. Kütüşü bu azap.